Yaxshi odam, zo'r odam, bolalarimning dadasi. Ammo mani kuydirgan shu odamning zardasi. Arzimagan narsaga fe'l kelib qoladi, qo'liga nima kirsa o'sha bilan soladi. Avlodi ajdodimni birma-bir o'qib chiqar. Bolalarim ham, hatto erinmay so'kib chiqar. Man aybdor, man yomon, o'zi oppoq guldasta. Shuncha yillik xotinin loyga bular bir pasda. Qo'yar zumda dunyoni g'alva bilan to'ldirib, alamimdan shu topda qo'ygim kelar o'ldirib. Ammo g'ring demasdan pasayishini kutaman, olishsam yomon bo'lar, indamasam yutaman. Ba'zan yurar yo ko'zim, yo peshonam ko'karib, jahli ketgach kechir der qo'llarini ko'tarib. Opam jo'rar eshitib, insof bilan turtivur, bitta gapga shunchalik qiladimi yer yutkur? Erga qiron kelganmi, ayriladi, ketadi. Onam aytar, o'lsa ham bitta bilan o'tadi. Sabr qilmay yomonga, yaxshisiga qochasan, qo'yib bersa senlarga er bozori ochasan. Opam der, gulday ayol so'lib ketsa maylimi, shu zolimni qo'lida o'lib ketsa maylimi? Er xotin urushi, doka ro'mol qurish. O'zgarmadi hech erim, o'sha o'sha turish. Bir kun yana urushdi. Yo'q, yaxshi odam.